Yo bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar do'stlar? Sizlar bilan bugungi roligimizda biz City Patrol o'yinimizda ikkinchi qismini o'ynaymiz. Demak, biz bitta to'rttalik qismini tugatgandik. Endi bu yoqdagi to'rtta qismni tugatamiz. Xullas, endi boshladik. Xo'sh, unda nima qilinadi? Misrga solib keladi, xo'p. Bo'ldi, shu qizchani rolini o'ynaymiz. Tak, bu yoqda musullar bor ekan, musullarni teramiz. Sal yursang yana bitta manga bor ekan. Vo, vo, vo. Tak, endi musobaqada, to'g'rimi? Yo, men oldim, men oldim. Ha, yana men oldimmi? Tiqilmay kelgin, tiqilmay kelgin. De, Misrga solib kelishimiz kerak endi. Da, bu yoqdagi. Yaxshi. Endi tak, bu tarafdan olamiz. Endi garanglar keldi. Sizlarga nima bor? Tak, to'ldi. To'xta, to'xta. Misr bor ekan. Ha, bu to'la ekanda bu. Tak, soldik, zo'r. Xullas, o'sha chelakni to'ldirishimiz kerak. Cho'tam boshqarish qiyin. Qani endi to'g'ri bo'ldi. Sirasi to'ldi yana. Boramiz, boramiz. Bularni hammasini olib tashlashimiz kerak ekanda. Hozir men bitta solaman, bo'ldi, o'sha tugaydi. Mana. Mana qizcha qani? Qizcha hali tugatmabdi. Shu to'g'ridagini olib kelamiz hozir. Sizlar bilan olaveringlar, man bu yoqdagini olay. Bo'ldi, o'sha to'ldi hammasi. Endi sekin borib kelamiz. Qizcha shota xafa nimadir majburlab ish qildiramizmi buni? Da, bu sakra ekan. Va bo'ldi, to'ldi. Mission complete. Deyarli toza, sal bundoq bo'lsa ham. Ana qizcha olmadi, eng kam ish qilgani qizcha bo'ldi, qora sochli. Tepa hamma xursand. Yaxshi, yana bitta missiyani bajarib oldik. Endi bu missiya qoldi. Bu missiyachani ham tugatib qo'ysa. Tak, endi sizga musor moshin kerak. Как раз mana. Chiqindi to'lib ketgan. Tak, to'xta, korobkani olamiz. Bu yoqdan sekin-sekin mana. Bu yoqda sichqon ham bor. Yo, yo, to'xta, bu yoqqa kel. Ketib qoldi. Yaxshi, well done. Planni bajardik. Tak, bu yoqda yana baklashka bor ekan. Baklashkani solamiz. Bizga faqat endi baklashka kerak. Ha, tushundim, baklashka ekan. To'g'ri, baklashkalarni teramiz. Endi baklashkalar chiqib o'tsin-da. Ha, bu ham kiradimi? Yo, bu kirmas ekan. Bular shishada aytgancha. Mana yana bitta baklashka. Bu ham kiradimi? Yana bitta baklashka. Bilaman, yo'q, yo'q, bular kerak emas. Mana bu yoqqa qo'yib yubor. Buchi. Qayerga kirib ketdi u? Mana, mana. Bo'ldi, zo'r. Planni bajardik. Endi bularni qayta ishlaydi, to'g'ri. Tak, buni bosar ekanmiz. Plastmassalarni g'ijimlab, endi taxlab, kesib. U mana o'yinchoqlar paydo bo'ldi. Yaxshi, zo'r. Endi xullas bizga yana 3 ta missiya qoldi. 3 ta missiyachani tugatamiz. Tak, fermer tog'amiz, mana 3 ta bolacha. Endi bu 3 ta bolacha avtobus kutmoqda. Ularga avtobusli qilsa kerak endi. Ta, avtobusli qilar ekanmiz. Tak, kelinglar, kelinglar bolalar. Bittasini bajardik. Farashani yoqib qo'yaylik. Keyingi bekatga boryapmiz. Parachani o'chirib qo'yamiz. Sal sekin yurar ekanmiz. Tay, eshikni ochdik. Kelinglar. Bo'ldi, eshikni yopamiz, ketdik. Endi 3-bekatga boramiz. Tepadan ko'z tutib turibdi. Qachon borasan, qachon to'xtaysan deb. Bolalar maktabga borish kerak ekanda, xullas tushundim, tak. Mana qilib boraylik. Mana bolalar ko'rinyapti. Ye, sekin sekin. Ha, kelinglar, ha. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Tezlashamiz, tezlashamiz. Davay, ketdik. Burilmaymiz, to'g'ri borar ekanmiz. Tak, 4-bekatga boramiz hozir. O, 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 mana. He, u tepasida ham bitta turibdi. Dumalaymizmi hozir? Ha, to'xtash kerak ekan. Ma sakraymizmi desam, yo'q, to'xtash kerak ekan bunga. Tak, ketaveramiz, mayli. Kelmadikmi hali ham? Tak, u tarafda ekan bolalar. Mana bitta bola kelib o'tiribdi. Davay, chiq, tezlash. Bo'ldi, yop buni, ketdik. 4 bajarildi, yana bitta 5 bilan, keyin bitta maktab qoldi. Keyin maktabga borib qo'yamiz bolalarni. Mayli, sizlar zerikmanglar, bitta yana kameracha almashtirsak. Tak, eshikni ochamiz, kelinglar. Bo'ldi, 5 tani bajardik, endi bularni maktabga borib qo'yamiz. O'zi aytsa kerak-da, to'xtatib. Tak, chiqinglar, davay. Bo'ldi, endi bolalar tushyapti asta-sekin, mana maktabga kelib oldi. Tak, oxirgisi mana. Endi bu missiyani ko'ramiz. Tak, bu o'g'irlik bo'lar ekan, xullas, o'g'irlikka endi mana bratcha keldilar. Bu bratcha endi o'g'ri, o ikkita o'g'richa keldi, mana o'g'richa, yosh bolalar. Tak, signalizatsiya ishlab ketdi bankka. O, mana biz politsiya bo'lar ekanmiz endi. Mana bizning mashincha. Tay, boringlar, boringlar, tezlashmasanglar bo'lmaydi endi.